Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, videolarimizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun 21 oktyabr 2025-yil sotuvga biogumuslarimizni tayyorlab qo'ydik. Mana bu yerdagi bioreaktor biogumuslarimiz Vichy sort 05 razmerda elangan 2000 so'mlik. Mana bu yerdagi biogumuslarimiz esa karavasetkada elangan biogumus. Kelaverasizlar, mana 2 tonna 2 xil biogumusimiz tayyor holatga keldi. Kimga qancha biogumus kerak bo'lsa, kelib murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Uzun tumani, Yangi Ro'zg'or mahallasi. Nomerlarimiz 97lik 244 44 06. 1,5 ming so'mga mana 2000 so'm yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Bemalol kelib murojaat qilaverasizlar. Qariyb 10 tonnaga yaqin biogumusimiz sotuvga tayyor holatda. Xabarlaringiz bor, molxonada ham 7-8 tonna biogumusimiz Vichy sort. Bu ham sotuvga start holatda. Biogumusning sifatiga adashmanglar. Xarid qilishda davom etinglar. Xudo xolasa sezonlarimiz mana boshlanib qoldi. Sog' salomat bo'linglar, kunlaring xayrli va barakotli bo'lsin.